O'zbek adabiyotining taniqli vakili, shoir va nosir, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Eshqobil Shukur 60 yoshda. Shu munosabat bilan Termiz shahridagi San'at saroyida ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Muxbirimiz xabar qiladi. Surxondaryo viloyatining Qumqo'rg'on tumani Boymog'il qishlog'ida tug'ilgan Eshqobil Shukurning bugungi kunga qadar yurakni o'rganish, yashil qushlar, Hamal ayvoni, ko'hna bog' rivoyatlari, ko'z yumib ko'rganlarim, bobosiz izidan kabi o'nlab kitoblari o'quvchilar qo'liga yetib borgan. Shoir tavalludiga bag'ishlangan tadbirlar u tug'ilgan voha Surxondaryo viloyatida ham keng miqyosda o'tkazilmoqda. Surxondaryo viloyati hokimligi hamda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi tomonidan Termiz shahridagi San'at saroyida tashkil etilgan tadbir chin ma'nodagi katta she'riyat kechasiga aylandi. Bu yo'l osmon bilan tutashgan yo'ldir. Yo'lovchi Horigan ko'nglimga qo'l ber. Menga bittagina shirin so'z qoldir. Ko'risharmizmi yo, ko'rishmasmizmi? Yozuvchi va shoirlar, madaniyat xodimlari, shoir she'riyati ixlosmandlari, talabalar va keng jamoatchilik vakillarini o'zida jamlagan tadbirda viloyat hokimi tomonidan betakror ijodi va ma'naviy ma'rifiy soha yuksalishi yo'lidagi uzoq yillik samarali mehnat faoliyati alohida e'tirof etilib, atoqli shoirga to'n yopildi. Eshqobil Shukur o'zbek she'riyatida o'z o'rniga boshqa hech bir shoir bilan adashtirib bo'lmaydigan ovozga ega shoir. U fikr va hayajon shoiri ekanligi ta'kidlandi. Eshqobil Shukurning she'rlarida o'sha qadimiy ildizlari juda qadim zamonlarga borib taqaladigan folklorning ruhi, folklorning jozibasi aks etadi. Uning she'rlarida ham folklorga xos, xalq og'zaki ijodiga xos, ham zamonaviy adabiyotga xos eng yaxshi xususiyatlar uyg'unlashib ketadi. Shuning uchun uning she'riyati bugungi she'riyatimizdagi o'zgarishlar manzarasini belgilab beradi. O'zbekiston yoshlar uyushmasi, ma'naviyat ma'rifat markazi tizimidagi tashkilotlar umuman aholimizni turli qatlamlariga mansub kishilar qatnashyaptiki, bu bevosita bu tadbir adabiyot bayramiga aylanganidan dalolat beradi. Tadbirda taniqli adabiyotshunoslar, shoir va yozuvchilar tomonidan Eshqobil Shukur ijodi e'tirof etildi. Xalqona ohanglarda ifodalangan badiiy chiqishlar ham yig'ilganlarga bir olam taassurot ulashdi. Aytish mumkinki, tadbirda ta'kidlangandek, Eshqobil Shukurning ijodiy, ma'rifiy, ma'naviy faoliyati qator milliy va xalqaro mukofotlarga ham loyiq topilgan.